Bu mikrofon ishlaydimi, sinab ko'ramiz. 1 1 1 1. Gap bo'lishi emas. O'zini komplektda shunaqa mikrofonlargacha bor. Ishlatmayotganingizda чехол larigacha bor. Полик larigacha bor. Komplektda masofadan boshqarish uchun pulti, 12 voltli zaryadkasi. Bu mashinamiz 199 modellik. Bu mashinamiz bor yo'g'i скидка da 1 million 400 ming so'mdan chiqarib beryapmiz. Bu mashinamiz 12 voltli bo'ladi, to'rtta balon tortadigan, balonlar резина, EVA materialdan ishlangan, yumshoq balon bo'ladi. Kalpaklari ham shunaqa chiroyli сокодиска qilib ishlab qo'yilgan. Oldi, orqa farali yonib turadi. Oq rangi yaxshi tarafi, qirilsa ham, chizilsa ham uncha munchaga bilinmaydigan bo'ladi. Saloniga 1 yoshdan 4-5 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan. Ruli o'rtada bo'lganligi sababli mashinamizda bir kishilik hisoblanadi. Kim farzandiga, nabiralariga shunaqa chiroyli mashinalarni sovg'a qilishni niyat qilganlar bo'lsa, pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, yetkazib beramiz. Eslatib o'taman, скидка da chiqarib berayotgan bu modellarimizga доставка, номер, права larni alohida hisoblaymiz. Qo'shimcha ma'lumotlar va assortimentlarimizni Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, narxlari bilan kuzatishinglar mumkin. Videomizga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar.